Ko'z bosh suyagining ko'z kosachasi ichida joylashgan. Ko'z 3 ta qismdan tashkil topgan. Bular ko'z soqqasi yoki ko'z olmasi deb ham ataladi. Yordamchi qismlar bularga yosh bezlari, ko'z yosh bezining qopchasi, kipriklar, qovoqlar va ko'z soqqasini harakatlantiruvchi muskullar kiradi. 3-qismi ko'rish nervi. Ko'z mana shu 3 ta qismdan tashkil topgan. Ko'z soqqasi. Ko'z soqqasi 2 ta asosiy qismdan tashkil topgan. Bular ko'z soqqasining tashqi va ichki qismlari. Ko'z soqqasining tashqi qismi o'z navbatida 3 ta qismdan iborat bo'ladi. Bular tashqi fibroz yoki oqsil parda, o'rta tomirli parda, 3-chi to'rsimon pardadan tashkil topgan. Fibroz yoki oqsilli parda. Oqsilli parda 2 ta qismdan iborat. Buning birinchisi ko'zning oldin kamerasida joylashgan shoh parda. Rangsiz, tiniq, shaffof tusga ega. Shoh pardada ko'zning himoya reflekslarining retseptorlari, ya'ni ko'zni ochib yumish kabi himoya reflekslarining retseptorlari joylashgan. Rangsiz, nur o'tkazuvchi shaffof tuzilma. Ikkinchi qismi bu sklera. Sklera bu xira, oqish tusda nurni o'tkazmaydigan oqsil parda hisoblanadi. Demak, fibroz pardaning mana shunday 2 ta qismlari mavjud. Ikkinchi qism tomirli parda. Tomirli parda o'z navbatida 3 ta qismdan iborat bo'ladi. Bular xordoidiya, ya'ni ko'z soqqasining orqa kamerasidan boshlab to oldingi kamerasigacha davom etadi. Keyingisi kiprikli tana, mana shu sohani o'z ichiga oladi. Va 3-chisi kamalak parda. Kamalak pardada melanin pigmenti mavjud. Kamalak pardaning rangi och moviy rangdan to to'q jigarrang tusgacha bo'ladi. Bu uning tarkibidagi melanin pigmenti bilan bog'liq. Kamalak parda quyosh nurini o'tkazmaydi. Kiprikli tanadan kipriksimon muskullar chiqadi. Bu muskullar gavharning shaklini o'zgarishda muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Xordoidiya bu tomirli pardaning qon tomirlari eng ko'p saqlagan qismi hisoblanib, bu yerda juda ham ko'plab kapillyar qon tomirlar chigali bo'ladi. 3-qism to'rsimon parda. To'rsimon pardada ko'r dog' va sariq dog' qismlari mavjud. Ko'r dog' qismi bu asosiy ko'rish markazi hisoblanadi. Ko'r dog'da 2 turdagi retseptorlar, kolbachasimon va tayoqchasimon retseptorlar joylashgan. Tayoqchasimon retseptorlarning soni 110 milliondan 125 milliongacha bo'ladi. Ularning vazifasi tungi ko'rish vazifasini bajaradi. Kolbachasimon retseptorlarning soni esa 6-7 million atrofida, ular kunduzgi ko'rish vazifasini bajaradi. Sariq dog'ning markazini, ya'ni aniq ko'rish markazini o'rta qismida kolbachasimon retseptorlar, uning atrofini tayoqchasimon retseptorlar tashkil etadi. Tayoqchasimon va kolbachasimon retseptorlarning tug'ma holatda qizil, yashil va sariq ranglarni ajrata olmaslik xususiyati bu daltonizm deb ataladi. Daltonizm faqatgina tug'ma holatda uchraydi. Chunki bu kasallik X xromosomaga birikkan resessiv gen bilan ifodalanadi. Daltonizm kasalligining erkaklarda uchrash ehtimolligi ayollarga nisbatan 10 marta ko'pdir. Demak, bunda mana shu 3 ta rangdan birini yoki har uchalasini ham ajrata olmaslik holati kuzatiladi. Bu qaysi retseptorning zararlanganligi bilan bog'liq holatda bo'ladi. Ko'z soqqasining ichki qismini 2 ta tuzilma, gavhar va shishasimon tana tashkil etadi. Ko'z gavhari qorachiq, ya'ni kamalak pardaning o'rtasida joylashgan qorachiqning orqasida 2 tomoni qavariq linzadan iborat. Gavharning eng muhim xususiyati bu nurni sindirib o'tkazishidir, ya'ni optik funksiyani bajaradi. Shishasimon tana bu gavhardan to to'r pardagacha bo'lgan sohada joylashgan rangsiz, quyuq, tildiroq moddadan iborat. Shishasimon tana ham nurni sindirib o'tkazish vazifasini bajaradi. Shishasimon tananing nur sindirib o'tkazish ko'rsatkichi 2 dioptriyani,
Gavharniki esa 18 dan to 22 dioptrigacha iborat bo'ladi. Demak, bu ko'z soqqasining ichki qismini tashkil etuvchi tuzilmalar. Tasvirlanish, ya'ni ko'zga tushayotgan nur qanaqa ko'rinishda va qanday tartibda tasvirlanadi. Demak, ko'zning oldin kamerasidan tushayotgan tasvir dastlab shoh pardadan, keyin qorachiqdan, gavhardan, shishasimon tanadan o'tib borib, sariq dog'da tasvir hosil bo'ladi. Bunda mana shu 3-4 ta optik a'zo, ya'ni shoh parda, qorachiq, gavhar va shishasimon tanadan tasvir o'tayotganda sariq dog'ga borishda ag'darilgan tasvir ko'rinishda hosil bo'ladi. Va sariq dog'dagi kolbachasamon va tayoqsamon reseptorlarning sezishi orqali ko'rish nerv bilan ko'rish markazi, ya'ni ensaga uzatiladi. Ensada hosil bo'lgan tasvir yuzaga to'g'ri ko'rinishda akslanadi. Demak, bu ko'rish a'zosidagi tasvirlanish hodisasi edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'lishni unutmang.